Jizzaxdan uzoqlashmaymiz. Bundan bir necha kun oldin viloyat yo'llaridan o'tkazilgan reyd davomida bir nechta avtomobil yukxonasi va salonlarda go'sht olib ketilayotgani aniqlangan. Mahsulotlarning hech qanday hujjatlari bo'lmaganligi sababli vaqtincha saqlab qo'yish uchun muzxonaga joylangan. Laboratoriya xulosalari esa go'shtlarning iste'molga yaroqsiz ekanligini ko'rsatdi. Go'shtlar belgilangan tartibda yo'q qilindi. Galdagi lavhamizda mavzu tafsilotlari bilan tanishasiz. Jorilning 12-aprel go'tar kechasi Do'stlik tumani hududida joylashgan Manas 14 yo'l patrul xizmati maskanida ichki ishlar organlari xodimlari Toshkent yo'nalishida harakatlanayotgan Nexia'ni to'xtatishgan. Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida yashovchi fuqaro boshqaruvdagi avtomashinani ko'zdan kechirish chog'ida yukxonada 315 kg go'sht borligi aniqlangan. Haydovchi go'shtni Toshkent shahriga sotish uchun olib ketayotganini ta'kidlagan. Xuddi shunday Sangzor 15 yo'l patrul xizmati maskanida xizmat olib borayotgan ichki ishlar organlari xodimlar tomonidan Jizzax shahri yo'nalishida harakatlanayotgan Nexia to'xtatilgan. Sharof Rashidov tumani Yaxtanlik mahallasi istiqomat qiluvchi fuqaro boshqaruvidagi avtomashinani tekshirish chog'ida haydovchi mahalladoshiga tegishli 100 kg go'sht mahsulotini Baxmal tumanidan Jizzax shahriga sotish uchun olib ketayotgani aniqlangan. Ikkala holatda ham go'sht mahsulotiga oid biror hujjat taqdim etilmagan va tashish jarayonida sanitariya qoidalariga rioya qilinmaganligi bois vaqtincha saqlash uchun muzxonaga joylashtirilgan edi. Ushbu go'sht mahsulotlari laboratoriya tekshiruvlari natijasiga ko'ra iste'mol uchun yaroqsiz ekanligi oydinlashdi va tegishli tartibda yoqib yo'q qilindi. Qisqasi, Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi karantin tadbirlarini ta'minlash guruhi xodimlarining sa'y-harakati bilan yana bir sifatsiz go'sht mahsulotlari sotilishining oldi olindi.